Vau, mashinalar. Voy. Ha, aka, полный qilish kerak ekanmi? Ye. Mashinani polni yuvasan. Oyog'ini tagidagi poliklarni ishqalab yuvasan. Xo'p bo'ladi, aka. O'rtoq, odamzodga o'zi shunaqa deydi. Bir ikki so'm pul topsa, kibrlanib ketadi. Ey jigar, sen bilan biz halol mehnatimizni qilib, uyga to'rtta non olib kirishimiz kerak. Bunaqa insonlarga ahamiyat qil. Shinaqa. Hormang qo'shni, pulni ekonom qilib, mashinani o'zi yuvasizmi? Ozgina chang bo'lgan ekan, shuni artib qo'yay deyotgandim. Men ham hozir mashinamni мойка da yudirib kelyapman. Payt qancha? Bitta bitta kuyovingiz мойка da ishlar ekanmi? Baraka topkur. Chiroyli qilib yuvib berdi mashinamni. Endi faqat sizni kuyovingizga yudiraman mashinani. Mayli qo'shni, chiqinglar. Onangni. Hozir men gaplashaman.